Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, aziz obunachilar. Navbatda ishimiz tayyor bo'ldi. Akfa alyumin zalotoy profildan veranda tayyorlaganmiz. Ayvonni romlarini xudo xolasa juda go'zal holatda chiqdi. Bu tomoni alkofolli bo'lgan tagi. Xo'sh, ligrofkalar ham go'zal holatda, oynasi rahatxonada darvozaxonadan kirganligi uchun bunaqa oynaga gul qo'yib berganmiz. Shotlandiya. Ligrofkalar go'zal holatda. Bu tomonini o'tgan yil qilganmiz. Xudo xolasa chiroyli bo'lib turibdi. Endi bu tomonida bor. Mana bu tomoniga bir yil o'rnatdik. Xudo xolasa go'zal holatda. Bu tomoni devor urilgan. Romlari har bittasidan o'rtasidan ochiladi, 3 ko'z bo'lgan. O'rtalari har doimgidek alkofondan o'ralgan ustullari. Shu oynasi bir qavat yodviy bo'lgan. Jigarrang o'zini rangida. Xudo xolasa go'zal holatda. Kvadratlari 600 mingdan to'g'ri kelgan. Bu yerda ikkita eshigi bor, qolganlari hammasi rom. Eshiklari ham ligrofkalar go'zal holatda, ruchkalari baquvvatidan har doimgidek. Xo'sh, yana bitta narsa, ichki tomonga MDF eshiklar qilib berganmiz. Juda go'zal holatda chiqqan. Biz asosan akfa bilan shug'ullanamiz, lekin ishimiz manzur kelgan odamlarga bunaqa MDFlar ham qilib beramiz. Xudo xolasa juda go'zal holatda. Qalinligi 0.8 dan bo'lgan. MDFimiz qalinligi. Rangi cho'qqi. Xo'sh, verandada romimizda podokonniki ham bor. Podokonnilari bilan birgalikda ruchkalari har doimdek baquvvatidan, tozasidan. Xo'sh, MDF eshiklarimiz ligrofkalarni ko'rsatib o'tamiz. Juda go'zal holatda. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Dastlabki ustunobchi vodiy bo'ylab. O'zimiz Andijondanmiz. Xudo xolasa vodiy bo'ylab ish qilyapmiz. Juda ko'pchilikka Farg'ona, Qo'qon ko'p joylarga bordik. Namangan, xudo xolasa Toshkentgacha chiqdik. Toshkentdan yaqinda obzorimiz chiqadi. Olib boramiz, xudo xolasa. Obzor qilamiz u yerda ham. Xo'sh, shunaqa gaplar. Ishimiz xudo xolasa juda cho'tki holatda chiqdi. Bu tomoni akfa bo'lgan. Egasiga juda yoqdi. Ishimiz. Nomerlar opisaniyada qoladi har doimgidek. Bemalol murojaat qila olasizlar. Ishimiz yoqqan bo'lsa bittadan like bosib qo'yinglar.